Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tabiinlerinin hayatından keyingi dersini okuyunuz. Seyyid ibn Cübeyr rahimahullah. Ahmed ibn Hanbal o kişi hakkında şunu dediydi. Seyyid ibn Cübeyr katıl kılındı. Tahkik, yeryüzüde onun ilmiga muhtoj bo'lmagan birorta bir inson yo'q edi. Bu kishi o'zini rangini qoraligiga, sochini jingalakligiga, habashi bo'lganligiga qaramasdan o'zining zamonasidagi eng ulug' insonlardan bo'lishligiga mana shu sifatlari monelik qilmadi. Bu yigit ilmni Alloh taolaga yetkazuvchi yo'l ekanligini bilganidan keyin taqvoni Allohning rizosiga hamda jannatga olib boruvchi yo'l ekanligini tushungan kundan boshlab taqvoni o'ng tarafiga, ilmni chap tarafiga qo'yib, ikkalasini mahkam tutdi, hayoti davomida mana shu ikkala sifatni qo'ymadi. Ulg'ayar ekan yigitlikning avvalida u kishi yo bir kitob mutolaasi bilan yoki masjidda safda turib ibodat bilan umrini o'tkazar edi. Sayyid ibn Jubayr ilmni ulug' sahobalardan ta'lim oldi. Abu Said al-Hudriy, Adi ibn Hatam al-Toyi, Abu Musa Ash'ari, Abu Hurayra al-Dawsi, Abdullah ibn Umar va Ummul Mu'minin Oyisha radhiyallohu anha. Lekin shubhasiz o'zining eng ulug' ustozidir, buyuk muallimidir, Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhuni o'ziga lozim tutdi. Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhuga xuddi soyasini singari Sayyid ibn Jubayr ergashib undan ta'lim oldi. Dinni o'rgandi, ta'vilni o'rgandi, lug'atni o'rgandi hamda imkoni boricha u kishining ilmidan foydalanishlik harakatida bo'ldi. Hamda o'zining zamonasidagi eng ilmli kishilardan biriga aylandi. So'ngra ilm ma'rifat qasdida ko'p musulmon shaharlarini ziyorat qildi va mana shularning orasida o'ziga Kufani maskan qilib tanladi. Ramazon kechalarida odamlarga imomlik qilar ekan bir kuni Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhuning qiroati bilan odamlarga tilovat qilar edi. Ikkinchi kuni Zayd ibn Sobit roziyallohu anhuning qiroati bilan tilovat qilar edi. Uchinchi kuni boshqa bir qorini tilovati bilan odamlarga tilovat qilar edi. Yiliga ikki marta safarga bel bog'lar edi. Birida Rajab oyida umra qilishlik niyati ihrom bog'lasa, ikkinchisida Zulqa'da oyida Allohning uyiga haj qilishlik uchun ihrom bog'lar edi. Sayyid ibn Jubayr roziyallohu anhuning uyi talaba ilmlari uchun doim ochiq edi. Talabalar bu kishini keng bilimidan, chuqur bilimidan ko'p foydalanishgan bo'lar edi. Biri kelib, qo'rquv nima deb so'rar edi. Allohdan bo'lgan qo'rquv nima? Bu kishining javobi: sen bilan gunohlarning o'rtasini to'sayotgan bo'lsa, mana shu qo'rquv haqiqiy qo'rquv. Bir inson Allohdan qo'rqaman desa, lekin gunohni qo'ymay qilib yurgan bo'lsa, bu qo'rquv quruq da'vo bo'ladi. Lekin bir inson shu gapni gapirmasa-yu, lekin haromlardan tiyilayotgan bo'lsa, shu odam Allohdan qo'rqayotgan bo'ladi. Yana biri so'rardi: zikr nima? Sayyid ibn Jubayr javob berardi: Alloh azza va jallaga doim to'atda bo'lishliging. Kim Allohga iqbol qilsa, unga itoat qilsa, tahqiq Allohning zikrida bo'pti. Endi kim Allohdan yuz o'girib itoat qilmasa, tili erta-yu kech tasbih tahlilda bo'lsa ham, bu kishi zokirlardan bo'lmaydi. Ya'ni biz zikr deganda nimani tushunamiz? Shu subhanalloh, alhamdulillah deb tasbih o'girishni tushunamiz. Bu kishi aytayaptiki, zikr degani tiling tinimsiz subhanalloh, alhamdulillah degani bilan ko'zing zinoda, quloqing g'iybatda, qo'ling ma'siyatda bo'lsa, bu zikr emas deyapti. Chunki Allohni zikr qilgan odam doim eslayotgan odam bo'ladi. Endi Allohni doim eslayotgan odam gunoh qilmaydi. Allohni inson esdan chiqarganda gunoh qiladi. Demak, bu kishini zikrga bergan ta'rifi: gunohdan o'zingni tiyayotgan bo'lsang, savob ishni qilayotgan bo'lsang, demak sen zokirlardansan. Sayyid ibn Jubayr Kufani o'ziga maskan tutgan vaqtda Kufa Hajjoj ibn Yusuf as-Saqafiyga tobi bo'lgan shaharlardan edi. Abdulloh ibn Zubayr roziyallohu anhuning qatlidan keyin Hajjoj ibn Yusuf Iroqni Banu Umayya hukmiga bo'yin sundirib qo'ygan edi. Odamlar ustida ko'p zulmlar qilgan, odamlarni qiynoqqa solgan, musulmonlarni qalbiga qo'rquvni yoygan kishi edi.
Haccac ibn Yusuf as-Sakafiyni özünü amiri Abdurrahman ibn Ash'as bilan bir ortasında kelishmovchilik to'qinash sodir bo'ldi. Buni sababi shundayki, bu keyinchalik bu to'qinash musulmonlarning tarixida juda bir katta jarohat qoldirdi musulmonlar uchun. Tarixi shunday bo'ldi. Haccac ibn Yusuf Abdurrahman ibn Ash'as ismli qo'mondonini Sijiston o'lkalarini fath qilishlikka qo'shin bilan yuboradi. Sijiston hozirgi Eron bilan Afg'onistonning o'rtasidagi yerlar. Bu muzaffar qo'mondon g'alaba ketidan g'alabaga erishib, shahar qishloqlarni, qala qasrlarni fath qilar ekan juda ko'p o'ljalarga ega bo'ldi. Qo'shinni biroz rohatlantirishlik, dam oltirish maqsadida hamda keyingi shaharlarni fath qilishlik uchun yo'l yo'riqlarini ko'rib, kirish chiqish yo'llarini o'rganishlik uchun qo'shinga ozgina dam bermoqchi bo'ldi. Tushgan o'ljani 5dan birini Haccojga jo'natib maktub yozdi. Maktubida qo'shinga ozgina rohat, ozgina dam olishlikka ruxsat so'radi. Haccoj bu maktubni olganidan keyin qattiq g'azabi keldi. Maktubga javob yozar ekan, qo'mondonligidan olib tashlashlik bilan qo'rqitib, Abdurrahmon ibn Ash'asni qo'rqoqlikda hamda quvvatsizlikda aybladi. Shunda Abdurrahmon qo'shinni qo'mondonlarini yig'di, ularga maktubni o'qib berdi. Hamda Iroq ahliga qilayotgan zulmidan qutulishligi uchun Haccojga itoat qilmasdan unga qarshi chiqishlikka atrofdagilarni hammasini da'vat qildi. Ular hammasi bir ovozdan rozi bo'lishdi. Sijistonni va Forsni bir qancha shaharlarni fath qilib bo'lgandan keyin Abdurrahmon ibn Ash'as o'zining amiriga qarshi qo'shin bilan Kufaga, Basraga qo'shin bilan yurish qildi. Bu paytda Haccoj ibn Yusufni qilayotgan ishlardan norozi bo'lgan odamlarning adadi yana ham ko'paydi. Adovati yana ham qattiq bo'ldi. Chunki Kufaning atrofidagi shaharlarda voliy bo'lib turgan voliylar Haccojga, amirga maktub yozishdi. Maktubida shunday deyishardi: ahli zimmalar jizya to'lamasligi uchun islomga kirib ketishyapti. Shaharlarda tashqarisida qishloqlarda yashaydigan odamlar shaharga ko'chib kelishib olishyapti. Shuning uchun jizya ham, xiroj yig'ishligi ham ozayib ketdi. Ya'ni mablag' tushmay qo'ydi deganida Haccoj maktub yozdi. Tashqaridan shaharga ko'chib kelgan hamma odamni qancha bo'lishidan qat'iy nazar, qachon kelganligidan qat'iy nazar haydab tashqariga chiqaringlar dedi. Shaharlarning amirlari Haccojning buyrug'ini amalga oshirishdi. Shaharga ko'chib kelgan, tashqaridan kelgan hamma odamlarni haydab chiqarishdi. Qisqa fursat ichida. Endi shaharga kelib, yo'lini topib, tijoratini yo'lga qo'yib, endi rizqini toptirgan kishilarni birdaniga haydab chiqarildi. Yosh bolalar, qariyalar, ayollar ko'chada qolishdi. Qayoqqa borishini, nima ish qilishligini bilishmay qoldi. Qattiq yig'lashdi, shikoyat qilish, lekin foyda bo'lmadi. Kufa ahli olimlari, imomlari, fuqaholari mana shu ishni isloq qilishlik uchun amirlarni oldiga borganida ularda bu ziyorat hech qanday foyda bermadi. Endi ular ham mana shu zaif insonlardan yig'lashlikdan, duo qilishidan boshqa chora topisha olmay qoldi. Endi Haccoj ibn Yusufga qarshi qo'shin bilan kelayotgan Abdurrahmon ibn Ash'as, mana shu fursatdan foydalandi. Hamda Kufa ahlini Haccojga itoat qilmaslikka targ'ib qildi. Juda ko'p ahli ilmlar, ulug' tobiinlar Abdurrahmonga ergashdi. Chunki Haccojni zulmidan, uning istidodidan qutulishlik kerak edi. Unga ijobat qilganlardan Said ibn Jubayr, Abdurrahmon ibn Abi Laylo, Ash-Shabi, Abu'l-Buxtori va boshqa-boshqa tobiinlar ergashdi. Ikki firqa o'rtasida qattiq jang boshlandi. Avvalida Abdurrahmon ibn Ash'asni qo'shini g'olib kela boshladi. Lekin bora-bora kunma-kun o'tishligi bilan g'alaba pallasi Haccoj tomonga og'ib ketdi. Haccoj yengdi. Abdurrahmon ibn Ash'as qochib qutulishga majbur bo'ldi. Uni qo'shinidan tirik qolganlar taslim bo'lishdi. Endi Haccoj g'olib bo'lganidan keyin taslim bo'lgan qo'shinni askarlarini o'zini huzuriga chaqirtirdi. Boshqatdan unga itoatda ekanligiga qasamyod ichilishi uchun chaqirdi. Juda ko'pchilik unga bayat bergani keldi va juda ko'pchilik, ulardan kam bo'lmagan adad, itoat qilishlikdan bosh tortdi. Bosh tortganlar ichida Said ibn Jubayr ham bor edi. Taslim bo'lganlar Haccojga bayat berish uchun kelar ekan, Haccojdan eshitgan gapidan dahshatga tushdi. Haccoj nima dedi ularga?
Haccacı karşı cenk kigen, lakin mağlup olup kelip, taslim olup, sizge başkarttan itaat kılıçdaki söz veremen deyip kigen askerge aytardı. Sen, Amir al-Mu'mininin valisiga karşı çıkıp, kafir bo'lganligini tan olasan mı derdi? İmanda turgan, mu'minlarga kafirman deyip aytasan. Çünkü sen menge karşı çıktın degan gapni aytdi. Amir al-Mu'mininin valisiga karşı çıkanlığın için kafir bo'lganligini tan olasan mı derdi? Ha deganlar da koyup yuvarlardı, yok deganlar da katıl kılardı. Bu insan özüge özü kafir bo'lganligini tan olishlik bo'ladi. Aytyapmiz bu Haccac zolim bo'lgandi. Adamlarda bazıları canını saklap kalışık için kafir bo'lganligini tan olardı, bazıları inkar kılardı, Haccacılarını katıl kılardı. Bu dahşatli katliamda mingdan ortiq haqiqiy imonli kişiler katıl bo'lib ketdi. Ve bir qanchalari özlariga küfürünü nisbat kılıp tirik qolishdi. Ana şu katıl kılıngan kişilerden Husan kabilesinden bir oqsoqol kişini olib kelishdi. Bu kişi iki fırka ortasında cenk ketayotganda daryoda ubetida yaşardı, aralashmagan edi. Lekin Haccac zolim bo'lganligidan hemen olib keltirgan edi. U oqsoqolni ham olib kelishdi, undan so'rashdi. Sen nima ish qilding? U aytdi, bu jang bo'layotganda men daryoni uyog'ida edim dedi. Endi siz g'olib bo'lganingizdan keyin, ey amir, sizga bay'at bergan oldiga keldim dedi. Desa haligi Haccac qo'ling qurusin dedi. Amiring dushmanlari bilan jang qilayotganda menga yordam berishingiz o'rniga daryoda shakasa tomosha qilib turdingmi dedi. Kofir bo'lganligini tan olasanmi dedi. U kishi aytdiki, 80 yil Allohga ibodat qilganimdan keyin o'zimni yana kofirligimni tan olsam mendan yomonroq odam bo'lmaydi yer yuzida dedi. Qanday qilib tan olaman men? Unda men seni o'ldiraman dedi. Oqsoqol aytdi, qo'lingdan kelgan ish qil. Chunki bugun bo'lmasa ertaga o'ladigan odamman. 80 ga kirdi bu kishi. Bugun bo'lmasa ertaga o'laman dedi. Buyurdi, qatl qildi. Xonada ham Haccacda düşmanlar tomonida ham bunaqa yoshi ulug' odam yo'q edi boshqa. Mana shu kishini ham ayib o'tirmadi, qatl qildi. Aralashgan emas edi fitnaga. So'ngra Kamil ibn Ziyod Nahayni olib kelishdi. Bu kishi ham tobiinlardan. O'zingni kofir bo'lganligingga guvohlik berasanmi dedi. Bu kishi aytdi, Allohga qasam guvohlik bermayman dedi. Unda men seni qatl qilaman. Xohlagan ishingni qil dedi. Chunki meni o'ldiradigan bo'lsang, ertaga hisob bor. Uchrashuvimiz Alloh taolaning huzurida bo'ladi dedi. Haccac aytdi, bu kun seni foydangga emas, ziyoningga hujjat bo'ladi qiyomatda deganida, bugun sen qozi bo'lib turganligi uchun aytyapsan bu gapni dedi. Alloh taolaga borganda ko'ramiz dedi. Uni buyurdi, qatl qildi. Yana bir kishini olib kelishdi. Bu kishini Haccac o'zi yomon ko'radi avvaldan. Uni qatl qilib, qonini oqizib uni ustidan zafar qozonishda holat unga hali gapirmasdan turib aytdiki, bu odam o'zini kofir bo'lganligini tan olmaydi deb o'ylayman dedi. Ya'ni qatl qora olish kerak deganida boyaga odam aytdiki, yo'q dedi. Meni halok qilma dedi. Men kofir bo'ldim dedi. Fir'avndan ko'ra qattiqroq kofir bo'ldim dedi. Qo'yib yuborishga majbur bo'ldi. Ketdi hali odam. Haccac uni qonini to'ka olmaganiga ichida o'ti bilan yonib qoldi. Bu dahshatli qatliomda mingdan ortiq haqiqiy mu'minlar qatl qilindi. Va bir qanchalari kofirlikdan nisbatlab o'zlariga omon qolishdi. Said ibn Jubayrchi. Said ibn Jubayr oldida ikkita yo'l turganligini aniq bildi. Yo kofir bo'ldim deb tirik qoladi, yoki Haccac qatl qiladi. Uni zulmidan, tajovuzdan omon qolishligi uchun Kufani tark qilib Makkaga yaqin bo'lgan bir kichkina qishloqqa kirdi. Mana shu yerda 10 yil yashadi. Ya'ni mana shu 10 yil ichida Haccacni bu qahr g'azabi, bu qalbida yotgan o'ti, yongan o'ti o'tishli kerak, lekin o'chmadi. Hech kim kutmagan bir voqea sodir bo'ldi. Makkaga Banu Umayyaning amirlaridan yangi amir keldi. Xolid ibn Abdulloh al-Qasri. U amir bo'lib kelgandan keyin Said ibn Jubayrni do'stlari kelib aytishki, ey ibn Jubayr, bu amirni yomonligidan hech qaysimizga omonlik yo'q. Agar sizni qayerdaligingizni bilsa, albatta sizga zarar yetkazadi. Bu o'lkalarni tark qiling dedi. Deganida Said ibn Jubayr aytdiki, birinchi marta qochganligimdan Allohdan hayo qilyapman dedi. Nima bo'lsa mana shu shaharda turishni qasd qildim. Alloh taoloning yozgani bo'ladi dedi.
Haqiqatda bu yangi amir haqida odamlarda qilgan gumoni to'g'ri edi. Yaxshi odam emas edi. Said ibn Jubayrni qayerda yashayotganligidan xabar topgandan keyin uni tutib kelish uchun askarlar yubordi. Askarlar shayxning uyiga bordi, chaqirishdi. Do'stlarini, birodarlarini iltijo, tavba tazarru qilgan edik. Alloh taolodan duo, Alloh taologa duo qilib rohatni topdik. Uchalamiz ham Allohdan shahidlikni so'radik. Alloh ikkita ulfatimga shahidlikni berdi. Endi men ham mana shahidlikni kutyapman dedi. Hali gapini tugatmasdan turib, ichkaridan kichkinagina qizcha chiqdi-da, askarlar otasini qo'lini bog'lab olib ketayotganini ko'rib, otasini bo'yniga mahkam osilib yig'lab turib oldi. Otasini oxirgi marta ko'rayotganligi ma'lum bo'lib turibdi. Shunda bolasini rifq bilan, yumshoqlik bilan o'zidan nari qildi-da, aytdiki, "Qizim, onangizga salom ayting." Va aytingki, "Eng keyingi uchrashuvimiz inshaalloh jannatda bo'ladi," dedi. Askarlar Hajjojni oldiga Said ibn Jubayrni olib ketishdi. Hajjojni oldida turar ekan, Said ibn Jubayrga qarab, qalbida bir gina adovati, kudurati to'la holda, "Isming nima?" dedi. "Said ibn Jubayrman," dedi. Deganida, "Balki Shaqiy ibn Kusay dursan," dedi. Masxaralab. "Meni onam," dedi Said ibn Jubayr. "Sendan ko'ra meni ismim yaxshiroq bo'ladi," dedi. "Ya'ni meni ismim shunaqa, Said ibn Jubayr," dedi. "Muhammad haqida nima deysan?" dedi Hajjoj. "Muhammad ibn Abdulloh sallallohu alayhi vasallam haqida aytyapsanmi?" deganida Hajjoj "Ha," dedi. Deganida, "Odam bolalarining sayyidi, tanlab olingan nabiy, avvalgi oxirgi insonlarning eng afzali, risolatni ko'targan, amonatni ado qilgan, Alloh uchun, kitobi uchun, musulmonlar uchun nasihat qilgan kishi deb aytaman," dedi. "Abu Bakr haqida nima deysan?" dedi Hajjoj. Said ibn Jubayr javob berdi. "U Rasulullohning xalifasi Siddiq, Hamid holda ketgan, Said holda yashagan, Rasulullohning manhajini o'zgartirmasdan tamomiy ergashgan kishi." "Umar haqida nima deysan?" dedi. "U zot Alloh taolo uning qo'li bilan haq bilan botilni ajratgan, eng yaxshi Allohning eng yaxshi bandalaridan Rasulullohning va Abu Bakrning sunnatida ketgan kishi. Hamid holda yashagan, shahid holda ketgan deb tan olaman," dedi. "Usmon haqida nima deysan?" dedi Hajjoj. "U mashaqqat qo'shinini jihozlagan, Roma hovuzini kavlagan, o'zini nafsi uchun jannatdan uy sotib olgan, Rasulullohning ikki qiziga Allohning vahiysi orqali nikohlangan kishi deb tan olaman," dedi. "Ali haqida nima deysan?" dedi. "U Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning amakivachchasi, eng birinchi islomga kirgan yosh yigit, Fotima Zahroning kuyovi, jannat yigitlarining sayyidi Hasan va Husaynning otasi," deb tan olaman," dedi. So'ngra Hajjo so'radi, "Banu Umayyani xalifalaridan qaysini sizsang yoqadi?" dedi. Said ibn Jubayr, "Allohga ko'proq yoqqani yoqadi menga," dedi. "Qaysini Allohga ko'proq yoqadi?" dedi. "Ichini ham, tashini ham bilgan Parvardigorim biladi ular," dedi. Ya'ni ularni ichini ham, tashini ham bilib turgan Alloh biladi qaysinisini yoqishligini o'ziga. Deganda, "Men haqimda nima deysan?" dedi. Ya'ni zolim bo'lgan Hajjoj, "Men haqimda nima deysan?" deganida aytdi, "Sen o'zingni kimligini yaxshi bilasan," dedi. Hajjoj aytdi, "Sendan eshitmoqchiman," dedi. "Mendan eshitadigan narsang seni xursand qilmaydi," dedi. Said ibn Jubayr aytdi, "Agar sen meni dunyoyimni fasod qilsang, men seni oxiratingni fasod qilaman." Hajjoj aytdi, "Tolla," dedi, "qanaqa o'limni xohlaysan?" dedi. "Qanday qilib o'ldiray?" dedi. Dodi aytdi, "Ey Hajjoj, sen tollasang," dedi. "Ya'ni meni qanday qilib o'ldirsang, qiyomatda Alloh taolo seni mana shunday qatl qiladi. Sen ixtiyor qil o'limni," dedi. "Seni afv qilishimizni xohlaysanmi?" dedi Hajjoj. Said ibn Jubayr aytdi, "Agar avf qilishlik Allohdan bo'lsa qabul qilaman. Sendan hech qanday avf ham kerak emas, sendan hech qanday uzr ham kerak emas menga," dedi. Shunda Hajjoj jallodga buyurdi. Jallod o'zini asboblarini ko'tarib keldi. Said ibn Jubayr qatl qilinishligi aniq bo'lgandan keyin Hajjojga qarab turib bir tabassum qilib qo'ydi. "Nimaga tabassum qilyapsan?" Said ibn Jubayr javob berib aytdi, "Alloh taoloni senga bo'lgan halimligidan, seni esa Parvardigoringa jur'atingdan tabassum qilyapman," dedi. "Sen shunchalik Alloh taologa jur'at qilib isyon qilsang ham,
Alloh taolo senga halim bo'layotganligiga tabassum qilyapman dedi. Shunda jallodga buyurdi, buni qatl qil dedi. Shunda Said ibn Jubayr yuzini qiblaga qarab turib, "Vajjahtu vajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa va ma ana minal mushrikin." Men haq yo'lga moyil bo'lgan holimda yuzimni osmonlar va yerni yaratgan zotga qaratdim va men mushriklardan emasman dedi. Deganda Hajjoj ochiq kelib, yuzini qibladan teskari qilib qo'ylar dedi. Teskari qilib qo'yganda quyidagi oyatni o'qidi. Fa aynama tuwallu fa thamma wajhulloh. Bas qay tarafga yuz bursangiz, o'sha joy Allohning tarafidir dedi. G'azabi kelgan Hajjoj yuzini yerga qaratinglar dedi. Yuzini yerga qaratganda minha xalaqnakum va fiha nu'idukum va minha nukhrijukum taratan ukhra. Biz sizlarni yerdan yaratdik, yana unga qaytaramiz va qiyomat kuni sizlarni yana bir bor undan chiqaramiz degan oyatni o'qidi. U yoqqa bursa ham oyatda aytibdi. Bu yoqqa bursa ham oyatda aytibdi, yerga qaratsa ham oyatda aytibdi. So'yinglar buni tez-tez Allohning dushmanini dedi Hajjoj. Allohning oyatlarini hujjat qiladigan bunaqa boshqa odamni ko'rmadim dedi. Said ibn Jubayrni qatl qilishdi. Qatl qilishidan avval bu zot qo'lini ko'kka ko'tarib shunday duo qildi. Parvardigoro, mendan keyin hech kimni Hajjojni qo'liga topshirmagin dedi. Ya'ni hech kimni ustidan Hajjojni hokim qilmagin mendan keyin dedi. Said ibn Jubayr qatl qilingandan 15 kun o'tib o'tmasdan Hajjojga bir kasal tegdi. Bu dardi og'irlashdi. Qattiq azobga mashaqqatga qoldi. Ozgina dam olardi, ko'proq vaqtda mashaqqat o'tardi. Ozgina ko'zi ketib orom olardi, cho'chib uyg'onardi, qichqirardi. Bu Said ibn Jubayr meni kaltaklagimdan ushlab turibdi. Bu Said ibn Jubayr mendan nima uchun meni o'ldirding deb so'rayapti. Yig'lardi, aytardiki, men bilan Said ibn Jubayrda nima ishi bor? Meni undan nari qilinglar. Said ibn Jubayrni qatl qilib, hech qancha vaqt o'tmasdan, mana shunday bir mehnat mashaqqati ichida Hajjoj ibn Yusuf ham vafot etdi. Mana shunday zolim bo'lgan Hajjoj ibn Yusufni ham hech kim islom tarixida kofir degan emas. Fosiq degan, haddan oshgan degan, zolim degan, lekin kofir degan emas. Uni tuproq tortib yerga ko'mganlaridan keyin ba'zi bir kishilar o'zlarining tushlarida ko'rishdi. Undan so'rashdi shular. Ey Hajjoj, musulmonlarni qatl qilganing uchun Alloh sen bilan qanday muomala qildi? Hajjoj aytdi, har bitta o'ldirilgan kishi uchun bir martadan Alloh qatl qildi meni. Har bitta o'ldirganimga bittadan qatl qildi, lekin Said ibn Jubayrni o'ldirganimga 70 marta meni qatl qildi dedi. Alloh subhanahu va taolo bunday bir ulug' zotlarning hayotini o'qib o'rganib ibratlanishlikni hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Aqulu qawli hada astagfirullohi va lakum assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.